Hammaga assalomu alaykum. Bugungi video roligimizda sizlar bilan qanday qilib internetda sarmoyasiz tarzda mining qilib pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Do'stlar, internetda pul ishlash kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va videomizga like bosish esdan chiqmasin. Biz videoni boshlaymiz. Do'stlar, ilovani yuklab olamiz. Ilovani silkasini kommentariyada qoldiraman. Ilovani yuklab olamiz va ochish tugmachasini ustiga bosamiz. Do'stlar, bu yerda escape degan tugmani ustiga bosamiz va mana bu yerda ismimizni va referral kodni mana shu yerda qoldiraman. Mana shu kodlarni terib ro'yxatdan o'tib olsanglar, sizlar bonusga ega bo'lasizlar. Do'stlar, mana akkauntimizga ham kirib oldik. Akkauntimizda shunday menyu ochiladi, ya'ni balans va speed degan bo'limlari ochiladi va bizning balansimizda 25 satoshi mavjud. Va bu yerda pul ishlashimiz uchun kerak bo'lgan ikki xil bo'lim bor, ya'ni get satoshi va boot speed degan bo'lim bor. Ya'ni speed bo'limi, ya'ni bizni har soatlik ishlab beradigan satoshimizni oshirib olsak bo'ladi. Masalan, ana endi get satoshi degan tugmani ustiga bosadigan bo'lsak, bizga 0.27 satoshi va yana bitta reklama ko'rsak 0.025 Hz tezlik qo'shiladi. Kelaylik, mana shu tugmani ustiga bosamiz va reklamani ko'ramiz va balansimizda 0.27 satoshi kelib qo'shiladi. Ana endi esa boost tugmachasini ustiga bosamiz va tezligimizga 0.025 Hz qo'shiladi. Ana endi do'stlar, bu ilovada pul ishlashimiz uchun, ya'ni mining qilib pul ishlanadi va aynan mana shu sizlarga maslahat beraman. Mining qilishni kuchaytiringlar va ko'proq pul ishlashni boshlang va masalan bir satoshi qilib olsak soatiga va biz 24 soatda 24 satoshi ishlaymiz. Ya'ni satoshi degani bu mana shu ilovani ichki tokeni, ya'ni bitcoinni kichik bo'laklarini satoshi deb ataladi. O'zingiz Google ga yozib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va do'stlar, bu yerda boshqa menyular ham bor, ya'ni referral bo'limini bosadigan bo'lsak, bu yerda biz referallar chaqirib, yana qo'shimcha daromadga ega bo'lsak bo'ladi. Bu yerda shunaqa ma'lumotlar keltirilgan, ya'ni agarda biz referral chaqirsak, o'sha referalimiz bizga 15% referaldan daromad olishimiz va ular 50 satoshi bonus olishlari mumkin ekanligi ko'rsatilgan va mana shu yerda mana referral kodlarim bor. Agar ilovani boshida kirayotganda shu kodlardan foydalansangiz ham bo'ladi. Do'stlar, bu yerda keyingi bo'lim ham bor, ya'ni 3-bo'lim pul chiqarish bo'limi. Bu yerda turli xil hamyonlar bor. PayPal, Kiwi, Payer rublda va dollarda chiqarib olish mumkin. Masalan, Payer rublga chiqaradigan bo'lsak, 100 satoshi chiqarib ola olamiz. Buning uchun biz balansimizda minimum 100 satoshi yig'ishimiz mumkin bo'ladi va bu pullarimizni 1 va 3 kun ichida pullarimiz kelib tushadi. Mana bu yerga Payer hamyonimizni yozamiz va payment degan tugmani ustiga bosamiz. Agarda 100 satoshi balansimizda yig'adigan bo'lsak, ana o'sha yerda payment degan tugmani ustiga bosamiz va 1 yoki 3 kun ichida pullarimiz Payer hamyonimizga kelib tushishni boshlaydi. Va bu yerda keyingi bo'limga o'tadigan bo'lsak, bu yerdagi statistikalarni tanishib olsangiz bo'ladi. Ya'ni speed degan, ya'ni mining tezligi va paid out, ya'ni qancha odamlar satoshini chiqarib olgan ekanligi ko'rsatiladi. Referallar bo'limida esa ana shu kim nechta referral chaqirganligi topda ko'rsatilgan bo'ladi. Bu yerda yana bir bo'lim bor, ya'ni chat bo'limi. Bu bo'lim tez orada qo'shilishi aytib o'tilgan. Do'stlar, qanday qilib pul ishlashni ham endi tushunib oldingiz. Bugungilar shular edi. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.